Oy, ahvoling yaxshimi? Mendan qo'lingni ol. Nima? Mayli, oyog'im bilan unda. Oy, ahvoling yaxshi. Shu kunlarda boshimda bitlar ko'payib ketdi. Bitlar? Hoy, chekishdan bormi? Oy, onasi og'zidan ketmagan bo'lasan-ku. Aqldan Nima, sham ozdingmi? yoqib turganmidi? Qayerdan bilasan qurimaganini? Yo xudo. Bir marta bo'lsa ham ber. Bu tana band. U ayol o'lgan, menga ber. Xonju. Ay, shaqaloq erkak bo'l, yig'lashni bas qil. Nimadir kerak bo'lsa, yuzimga ayt. Yo xudo, shunday qilsang gapiradi deb o'ylayapsanmi? Mayli, hoy. Senga pul beraman. Yig'lashni bas qil. Keling, boshiga solamiz. Menimcha, shimlar uzunroq. Balki oyog'ing kaltadir.